Ushbu diskleymerni hech kim o'qimaydi, hatto tushunmaydi ham. Lekin biz talabga rioya qilgan holda ushbu video faqat ko'ngilochar maqsadlarga mo'ljallanib, biron kimni xafa qilish maqsadimiz yo'q. Ushbu videodagi barcha voqealar o'ylab topilgan. Real voqealarga o'xshashlik tasodifiydir. Muallif tomonidan bildirilgan barcha fikrlar inson qadr-qimmatini kamsitishga qaratilmagan. Ha aytgancha, oilaviy ko'rish tavsiya etilmaydi. Aql to'y o'zicha. Abdullajon, tog'asi, deyapman men senga. Qo'yaman hozir. O'tgan safar Abdimga loyni bulg'ab ketding, indamadim, to'g'rimi? Gaday, tirishma. Kuchi yetmaydi baribir menga. Hozir isqor porolik qilib, shistolka qilib, bunisini ham tog'angga aytasanmi? Конечно aytaman. Tog'am bizga nima dedi? G'ish qo'yiladi dedi. Lekin sen o'sha maktab bolalarga panetka beryapsan-da. Menga qara, Sayfi, agar Nima agar? Nima agar? Sen gaday запомни. Chaypab tashiyman, chunki kuching yetmaydi sana. Ibi tog'ajon kelyapti. Qani? Seni ham, tag'ay ham, иди нахуй. Esingdan chiqarma, qishloq dubanlari qaytmas chayir bo'ladi. Agar yana bir marta oldimdan chiqsang, bu safar ko'maman. Adin adin gaday. Lekin youtuber qilib. Olma ilar keladi yuragimga yesh o'tin yoqib. Men senga hali to'g'riga ko'rsataman. Самое главное, shamol Menga sakraganlarni o'zim joyiga qo'yib qo'yaman. Sayfi cho'ta g'ishlaganday bo'luvdimi? Men bir ishlagan odamday bo'lay. Lapay tog'ajon. Nima qilyapsan? Ish toshyapti. Man san indis kinoga o'ynayapsanmi deyman, u yoqdan bu yoqqa dumalaysan. Tog'ajonim, g'ish toshi urib bel manaday bo'lib qoldi-ku, shunga bellar to'g'irlash ana o'sha mashqini qo'yatgandim. Sayfulla qani? Sayfulla demang, jiyanjonim, a sizni mehribonchangizku. G'ish toshi desam, nima kerak menga g'ishing deb konga cho'milishga ketardi. Bel qanday? Zo'r, zo'r tog'a. Yo bir dumala olasanmi? Yo, yo, hammasi cho'tki. Ha, ha, yaxshilab to's. San olding kelsin. Qo'lni ko'rsataman man sana. Tog'ajon, mehriboncha keldi ayla. Yor keladi, yor keladi, tog'da yor vafodor keladi. Keladi, yor keladi, tog'da yor vafodor keladi. Tog'da olma ilar keladi. Bormi og'riq? Qayerda eding? Tog'ajon, konda cho'milishda edim. Uzr, boshqa qaytarilmaydi. Borisingni qirak. Uylanaman deydi. Sasonchani shamollatib uylasa. Oho, nachinoshkalar anglayapsanmi, aya? Va, seni deb bo'ldi hammamiz. Sayfijon, gap yo'q. Birinchi marta mujiklik qilding. Tag'angga aytib bermading. Chunki bu dunyoda senga o'xshagan hamma ko't emas, gaday. Sayfijon, esingdan chiqarma. Bu dunyoda hamma ham yaxshi bo'lavermaydi. Kimdir ko'tliklar qilib turish kerak. Men shu uchun dunyoni bir tekis ushyapman. Lekin mana bu tag'ani shapot uchun sen hali javob berasan. Voy, Bilasanmi? o, muncha irg'achiga o'shqab arazlaverasan, erta armiyaga borsang nima qilasan? E, короче, давай, bor kiyim almashtir, tog'am aytdi ko'chadagi g'ishni ichkari kirgizish kerak. Seni deb bo'ldi bu. E, tushunmayman tag'angni. G'ishlarni kirgiz chiqar, kirgiz chiqar. Nima, biz ma'rikormizmi? Tuvan, hovli kimniki? Tog'amnikimi? Xohlagan ish qildiradi. Buyruq bajariladi, muhokama qilinmaydi. Oho, tag'angdan o'rgandingmi? Men dalada bo'laman. Sa jonimga tag'asi-yu o'zi. G'isht qanday toshsam ekan, a? Bittalab toshsammi? Yo, g'altak bilan toshsammi? Ye, gaday ustozim! Mehribonim! Mana, g'altakchani o'zi kelyapti. Yo'q, ustozim! Ustoz! Ator! Xo'p, poyez olay, ustozim, ustozim. Muncha osalasan kimsan? Zulf ko'pkarman-ku, gaday. Qaysi Zulfi toniman? Har doim sen bilan qishloq rishalarini qilib yuradigan yordamchingman. Zulfidan men o'sha ishlarni yig'ishtirganman, obshu butkul yig'ishtirganman. Bir marta imkon ber, ishingni qilay, xizmating qilay, gaday. O, patsan. Birinchi navbatda otangni xizmatini qil. Otasini xizmatini qilmagan, meni ham xizmatim qilmaydi. Turing qolaman. Qilaman. Iltimos, bir marta shans ber. O'ylab ko'rish kerak. Mayli, senga ikkita shartim bor. Quchoqlama, ayollarga boshqa. Ikkita shartim bor. Birinchisi, hozir sayfi chiqadi-ku. Aha. Shunaqa yugurib borib ko'tidan tepasan, ko'tini karragi chiqib ketsin. Gadaydan pochta deysan. Ikkinchisi, mana g'ishlarni ko'ryapsanmi? Mana oxirigacha. Ana shuni bittalab uyga toshiysan. Ma'qulmi? Ma'qulki, buni toshiyman, lekin Sayfullo baqotib ketibdi-da. Bo'ldi, menga shogird pogird kerak emas. Qilaman, bo'ldi, qilaman. Bajarasanmi? Bajaraman, любой ishing bajaraman. Mayli, sayf chiqyapti. Pas. Всё, tog'ajon, переживать qilmang, hamma narsa yes qilamiz, bo'ldi. Buncha To'xta, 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 to'xta. Sayf, sayf, biz shogird. Tuvan, o'zingdan ketyapsanmi, gaday? Gadaydan pochta. Qachon qasini bir minutga qarab ol, Menga qara. Tag'ajon ish buyurgan g'ishlar toshida, to'g'rimi? To'g'ri. G'ishlar toshing kelyapti. Yo'q. Mana bizni g'altakchi. Uzr so'ra, uzr so'ra. Давай. Zulfijon, ming bor uzr, ming bor uzr, adashdim Zulfijon. Mayli, mayli. Zulfijon, ko'ryapsanmi? Ustoz bilan yursang kuchiga ham gapirolmaydi. Menga qara, akachi. 20 ming puling bormi sening? Bor. Давай, bitta Mana shu qismda. Давай, g'ishlar toshib tursang, давай. Ketdik magazin o'tib keling. Menga qara, to'xtada, barsani fanatga. Sen o'tgan safar nima deding? Mana telpak tagida hech nima yo'q, bo'm-bo'sh dedingmi? Xuddi shunday bo'm-bo'sh nima? Sayfijon, bu telpak tagi to'la ideya. Bu bosh emas, kompyuter. Buni qara. Yo'q, o'chir, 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 o'chir. Boshqa disk qo'yib yuborpa, kechqurun boshqa safar ko'ramiz buni. Sinov kim bo'ldi? Yurdi. Tush bu yerda. Roshankulov, tushgani mashina? Counter ruxsati yuribsanmi? Assalomu alaykum aka. Alaykum. Biz Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan tikuv mashinkalari sizga taklif etamiz. Oppa. Ey, man germanskiy, manimcha yaxshi qani tushuntirib bering qani. Daromad kuniga 300 ming so'm. 300 ming so'm kuniga, kuniga 300 ming so'm haq. Narxi qancha uni? Narxi boshlang'ich to'lov bor yo'q 500 ming so'm. Qilsangiz 3 kun ichida O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. 500 ming so'm. 400 ming so'm bersam bo'ladimi? 400. Mayli, faqat siz uchun. Bo'ldi. Super. Всё, men hozir pul olib kelaman, hal qilamiz. Давайте договор qilamiz. Super, super. Ha, supermen. Menga qara. Sen nima qishloqda oddiy, sodda odamlarni shaqar-shaqar pullarni olib allamoqchimisan? Men bor ekanman, sen hech qachon allalmaysan odamlarni. Esingdan chiqarma, agar qishloqqa yana bir marta tikish moshini deb kelsang, tikaman aytib qo'y, tushundingmi? Tez qurib yig'di. E, detski panetga buyoqqa ketdi. Qayda ko'rgansan 500 mingga tikish moshin berganini? Annajonlar, sizlar ham ko'zlaringizni moshday ochingizlar, bironta telefon qilib bankdanmiz yoki Telegramdan karta nomeringizni tashlab yuboring desa ishonmaysizlar. Qaysi birlaringizga bo'lay, hammani qutqara olmayman annajonlar. Sen hali ham o'tiribsanmi? Ребята, Dedillatma, dedillatma, katinam uxlayapti. Tez quri. Lekin gaday bekor qilding. Zo'r variant aytdingiz, shu mashinkalarni olish kerak deb tamom. Basharangdan bitta uraymi? Nima ayollarga o'shqab uyga kirib kashta tikmoqchimisan? Ha? Men Sayfijon uni moshinkasini emas, Biznes g'oyasini bepulginaga o'g'irladim. Yaqinda biznes qilamiz. Sen va men boyib ketamiz. To'xta. A bizlar moshinkalarimiz yo'q, qanday biznes qilamiz? Qara, fikrlashing ham Lamin Yamalday детский da. Nima sen o'ylaysan, ularda moshinka bor debdi. Ularda bar mashkalar. Запомни, Sashkajon, g'oyang bo'lsa, moshinkani na uy keragi bor. Men suvsab ketdim, yur magazinga borib suv olaylik. Jirjira bo'lasan. Meni qurbanay muhabbat alimga bo'layin meni qurboni umitim gulim gul gulim Iron bog'dagi bulbulim baxtning oshib tungligin qushog'imga kel. Tezroq yur, gaday, bu шестёрка ng toshidimi, yo'qmi, g'ishlan bilmasam. Rais bormi? Boburjon bolam, shu ishing yaxshimi? Rossiyada yuraverasanmi? A, pul mul jo'natsang, uyda remont qilib, a, to'yga harakat qilaylik. Nima? Bank ishlamayapti? A, bank ishlamasa, birontadan beraversang yaxshi bo'laydi. O, rais bu, raislarda ham muammo bor ekanda. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Tinchlik, shu o'g'ilcha Rossiyaga ketuvdi, pul jo'natsa, pul jo'natmayapti, bank ishlamayapti, boshqa deb problemasi aytyapti. Telefonni beringda, telefonni bering. Alo. O, беспонятка. 40 yildan beri Rossiyadasan axir. Telefoningni olasan, Play Market yoki App Store'dan Milliy Pay ilovasini скачать qilasan. Rossiya nomering shunday kiritasanda, mana rais buvani Uzcard deysanmi, Humo deysanmi, любой ga pul перевод qilsang bo'ladi, annajon. Gaplashdim, gaplashdim. Hozir sizga Milliy Pay ilovasidan pul tashiydi Boburjon. Rahmat. Sog' bo'ling. Raiso, men ishgama shu Milliy Payda eng arzon foizlar jo'natsa o'shandan. Rahmat, gaday. Mahallani obro'yi ko'tarding-da. Ha, shogird молодец. Kim qanday g'ishlar tosh tashagandir. Ko'ramiz hozir, ko'ramiz. Gibi. Yo'q, A shogirding g'ir tishqoq ekan-ku, bitta ham g'isht toshmagan. Kamera sindirgan, ey tog'a, endi o'ldiradi. Nimaga ishondim sanga? Ay, Sayfijon, azab tutma, bo'ldi. Buyog'ini o'zimga qo'yib berdi. Zulfi! Zulfi! Aytdim senga, shogirdlikka ona foydasi yo'q. Ana, uni qara, uni uxlashini qara. Sassiqday uxlaydi, qo'ttag'i chiqsa, Nima, jo'jachani uyg'otib yuborma. Menga suvni olib ber, Sayfijon. Men o'zim bilaman buni nima qilishni. Ну-ка, рота, подъем! Menga kelding, ustozjon, meni shogirdlikka oling deb ko'timni yalagiday bo'lding. Lekin bu yoqda uxlayotibsan, men senga задание berdim. G'ishtlar toshidi. Buncha ishni qildim ki, gaday. Kibi, nima ishni qilding? Sayfijon, давай, rais buvani chaqir, milisani chaqir, protokol qilaylik. Uyda pul yo'qolayotgani sababini men bildim. Mana shu ginida pul yo'qolgan. Всё, hozir to'g'ri cho'qiraman. Gaday. Militsiya. Gaday, hali sen menga zo'r bo'lasan, qarab tur. Albatta. Aytdim senga, cho'qirmaylik, parod qila, xuddi tag'am tursa gazimizni beradi. Tag'i chiqmasin, mana endi ужин cha boshlanmas, hamma joyda по порядке qilaylik. Bor, ana yerda qo'chqorda terisi bor, junni. Olib kel bu yoqqa. Qo'chqor terisi yo'qmi bizda tag'in? Ha, mana bu yerga ko'rpacha tashlash kerak, terisi bo'lmasa, jun bo'lmasa, bir ko'rpacha tashlash Tag'ajon, kerak. hozircha shunday o'tirib turing, hozircha. Onqani ovqatdan. Sizlarga bir davo yo'q ekanda sizlarga. Ha, to'xtab tur, yosh katta boshlaydi ovqatni. Mol bu, bu mol bu.